Orqasi tozamish qilib? Toza, toza. Bu ish oxiri yo'q lekin. Men hozir boshqa ilojim yo'q. Qarang-da. Yashiring. To'xtang, siz nima o'zi meni orqamdan quvlab kelyapsiz boydan beri? Kimsiz o'zi siz? O'qi mana uni. NBQKB nima degani u? Naski va bakalga qarshi kurash bo'limi, tushundingmi? Sen bayram payti yigitlarni qasddan xo'rlash maqsadida naski olganing uchun jazolanasan, tushundingmi? Mana sizchi siz. Между прочим, bu yerda men umuman aybim yo'q. Men iPhone olganman. Ha, iPhone olgansan, olib borasan, yigiting xursand bo'lib ochadi, ichidan nima chiqadi? Naski chiqadi, to'g'rimi? Ushla mana uni. Uzr aka, kechiring. Boshqa qaytarilmaydi. Xola, yoshingizni qarasangiz, bular-ku yosh, mayli, tushunsa bo'ladi. Kap-katta xotin nimaga pochchaga ro'molcha oldingiz? A bolam bergan puliga yarasha oldimda. Ko'p pul bersa katta sovg'a olaman-da men ham. Ha, xola, ya. Allaysiz-ku, xola. Bolam, men keta qolay. Uyda sigirim bor, sog'ishim kerakda shuni. Pochchani sigir deb chaqirasiz. Holat yuzasidan qisqacha izoh bersangiz. Fuqarolar, omma, NZ, TZlar bayram munosabati bilan, ya'ni 14-yanvar kuni ko'chaga chiqib, eng arzon sovg'alar, bakal, naski, ro'molcha, bloknotlarni olib, e'tibor bo'lsa bo'ldi degan shior ostida g'arazli niyat bilan ko'chada ketishayotganda qo'lga oldik tezkor tadbirda ularni. Bunaqa ishlar takrorlanmasligi uchun xotin-qizlarga qanday maslahatlar berardingiz? Ayni bayram chog'larida xotin-qizlarimiz bakal, naski olmanglar. Eng qimmat sovg'alarni olinglar. Chunki 8-marta ham eng qimmatlari keladi sizlarga. Tushundinglarmi? Hammaga jo'natib qo'yinglar. Bang bang, выстрел из шести базук. Bang bang.